Janob prezident, samimiy so'zlaringiz va qo'llab-quvvatlovingiz uchun katta rahmat. Sizning tashabbusingiz bilan bunday g'oyat muhim tadbirni aynan Samarqandda o'tkazish imkoniyati berilganini yuksak qadrlaymiz. 2026-yilda 12,5 milliard dollarlik mablag'ni o'zlashtirish hamda keyinchalik 2030-yilga qadar bu ko'rsatkichni yanada oshirishni maqsad qilganmiz. 대통령님 오늘 만나 뵈서 반갑습니다. Hurmatli prezident janob oliylari, siz bilan uchrashganimdan juda xursandman. Biz sizni tarixiy shaxs, dunyo tarixida munosib o'rin egallagan yetakchi deb hisoblaymiz. O'zbekistonga kelganimda o'zimni go'yo o'z vatanimda bo'lgandek his qilaman. Shuning uchun ham men mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar yanada rivojlanishi tarafdoriman. فخامة الرئيس Janob prezident, kezi kelganda sizning uzoqni ko'ra olish qobiliyatingizga yana bir bor tan berganimni aytmoqchiman. Siz dunyoda energetika sohasida energetik xavfsizlik bo'yicha boshqalardan ancha o'zib ketdingiz. Energetikani rivojlantirishga beqiyos hissangizni qo'shishdan hech qachon charchamang.